sog'indi onajonim. Negadir quyuq quyuq yarab kechadi. Sayr qilsammikan balki ko'chada. Kimlardir sevgidan kuygan kechada. Sog'indim bugun onajonimni. Gohida ko'zlar yoshlab olaman. Gohida gapirolmay tilsiz qolaman. Har kun sog'inch azobida lovlab yonaman. Sog'indim bugun onajonimni. Ba'zida yuraman hayollar surib. Doim tinmaganman orzular qurib. Endi esa vatandan uzoqda turib. Sog'indim bugun onajonimni. Ketgan ketsa-da keta olmasam. Go'yo manzil uzoq yeta olmasam. İçimdagini ham ayta olmasam. Sog'indim bugun men onajonim. Yashayapman onamning qadrini.